Aziz yurtdoshlar, nasib bo'lsa, 22 23 число ga O'zbekistondan, Qarshidan Rostov, Volgograd, Tambov tomonlarga yuramiz. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa agar, Qarshidan jo'naymiz. Telefon raqamlarimiz, O'zbekiston telefon raqamlarimiz 88lik kod 048 44 49. Uchta odamimiz bor. Rostov, Volgogradga ketadigan bo'lsa, mana bemalol telefon qilaverasizlar 15 ming rubldan. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ana aloqaga chiqaverasizlar. Qarshidan jo'naymiz. Samarqand, Jizzax, Sirdaryo, Toshkentdan ketadiganlar bo'lsa ham, olib o'tib ketaveramiz. Mikroavtobus. Qarshidan nasib bo'lsa jo'naymiz, Toshkent стоянка dan.